Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, qadrli do'stlar. Bugun biz sizning bilan urozaning fazilati turunda сөйләшербез. Agarda urozaning fazilati turunda bilirga tilasangiz, bizning bilan qolingыз. Alhamdulillahi robbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulihil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Shundan da urozaning bek ko'p bo'laklari, fazilatlari bor, ustunliklari bor. Ham eng ko'rkam fazilatlarning birisi ul urozaning ko'ngilni poklandırу, uy fikrlarni shistopak, arındırу, nashar fikrlardan, uylardan ham kishini zohiri ham botiniy holda poklandırу, arındırу deb aytar edim. Sizga bir qisqagina voqea, rivoyat turunda da silab kedasim kela. Bir yangina tizilgan masjidning minbarini yasarga deb balta ustasına ish qo'shalar. Bu balta ustası gadigina avul kishisi bo'la. Alloh taolaning yurtına o'z qo'lim bilan minbar yasin bit deb siqlanib, shatlanib, siyinib ishina kirishir oldindan ul boshdan to'xtali shu izgi ishni ishlar oldindan uroza tutib olayım ali. Alloh taolaga duolar bilan yolvorayim ali deb. Ham kirir oldindan ko'ngilida ham uy fikrlarida to'xtali minbar ishin ko'pmi to'larlarmikan. Qarali motor minbar bo'lib chiqsa, meni maqtarlar, ay nindi aybat, usta kishi deb, darajalarlar deb o'ylay boshladi. Ham anlarsin shu fikrlarni sezib to'xtali dunyoviy fikrlar bilan xayrli amal kelib chiqmas, minbarim Alloh yo'q xayrli bo'lmas, uroza tuta boshlaydi. Bir kun, ikkinchi kun, uchinchi kun akirin uroza tutib mening ko'ngli poklana. Ham shundan da bek motor sifatli ko'rkam minbar kelib chiqa. Bu minbar shu xatli motor bo'la, hatto bu davlatning podshosi da ol minbar turunda eshitib, o'zi shu minbarni ko'rarga deb avulga kelib jeta. Shundan da minbarni ko'rgach, siqlanib, subhanalloh deb motorligin ko'rgach, to'xtali bu balta ustasin ko'rasim kela. Nindirak izgi bandam ekan, shu xatli usta yasagan bitmana deb balta ustasi yanına kela. Ham so'rov bera. Nishik shu motor mukammal minbarni ishlay oldin deb so'rov bergach, balta ustasi ayta, "Anin sababchisi Alloh taolo bo'ldi. Ham ko'nglimni poklandırу amali ul daimda uroza tutu sababinda bo'ldi" deb aytib qo'ya. Birinchi, ikkinchi, uchinchi kun uroza tuta boshlagach, dunyoviy fikrlarimda ketdi deb ayta balta ustasi. Ko'p o'tlarlarmikan bu minbar ishin? Qarali meni maqtarlar bit deb, darajalar berirlar bit deb o'ylagan fikrlar da akirin kundan kun azaya boshladi. Ham eng sig'inda Alloh rizolig'igina ko'nglimda qolg'ach, o'rmonga borib, ko'nglim bilan, mang'ay ko'zi bilan tugul, ko'nglim bilan eng motor, mukammal sifatli og'achni topib, Alloh taolaning rahmati bilan shu og'achni kestirib, bismillahirrohmanirrohim deb duolar bilan minbarni shista ko'nglim bilan urozalı kelish ishlagan edim. Ham har bir amalin, har bir motorlig'in, har bir bosqishin yasagan vaqtda Alloh taolaning rizolig'ini umid etib, ko'nglim bilan duoda bo'ldim. Siri shunda Alloh taolo o'zi yordam etdi deb aytib qo'ydi. Shundan da hurmatli do'stlar, agarda amallaribizning, izgiliklaribizning mukammal kelish o'taluvini tilasak, uroza tutu ul bek ko'rkam ko'nglimizni poklandira turgan, uy fikrlarimizni tartibga sola turgan Alloh taolaning bo'laklarining birisi. Ham Alloh taolo Qur'onda da ayta, Alloh taolo sizga uroza tutuvni farz etuvi bilan yengillik jiberdi. Yengillik berdi. Ham kimda kim agarda Ramazon oyining barakati turunda, urozaning savoblari, bo'laklari turunda bilsa, Alloh taolaning rahmati bilan tilar idigiz deb kela. Tilar idigiz Ramazon oyi 12
ай дәврендә дә булсын дип. Аллаһ Тәала һәрберебезгә дә изгелектә, игелектә булып, шушы Рамазан айында күңелләребезне, уй-фикерләребезне пакландырып, гамәлләребез чын ихлас күңелдән булуын насип әйләсен. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһу.